O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek Samarqand viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmushi farovonligini oshirish chora-tadbirlari yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Har qanday davlatning barqaror va kuchli iqtisodiyotini shakllantirishda hududlarning rivojlanishi asosiy o'rin egallaydi. Har bir hududda aholi turmush darajasini yuksaltirish, infratuzilmani yaxshilash borasida kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish mamlakat taraqqiyoti yo'lidagi strategik qadam hisoblanadi. Aynan shuning uchun ham hududlarni har tomonlama rivojlantirish davlat rahbarining doimiy nazoratida. Samarqand mamlakatimiz markazida joylashgan savdo, sanoat, turizm, transport va agrar tarmoqlar yaxshi rivojlangan hudud. Davlatimiz rahbarining 2023 yil avgustdagi tashrifi chog'ida belgilangan vazifalar birin-ketin bajarilmoqda. Endi yangi marralar olish zarur. Shu maqsadda aholi va tadbirkorlar bilan uchrashuvlar o'tkazilib, 4.1 milliard dollarlik 120 ta loyihani amalga oshirish imkoniyati aniqlangan. Xususan kelgusi yilda Samarqand viloyatida hududiy dasturlar doirasida kamida 1 milliard 850 million dollar investitsiya o'zlashtirish, 20 ming ish o'rni yaratish va qo'shimcha 1.2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarish hisob-kitob qilingan. Masalan, Pastdarg'om tumani Chimboyobod hududida hokimlik zaxirasida turgan 234 gektar yerda maxsus sanoat zonasini tashkil qilish mumkin. Tadbirkorlar u yerga 500 million dollar investitsiya kiritib, farmatsevtika, kimyo, elektrotexnika, qurilish materiallari va oziq-ovqat loyihalarini boshlashga tayyorligini bildirgan. Yoki Zarafshon daryosi atrofidagi 25 gektar toshloq yer Urgut erkin iqtisodiy zonasiga qo'shilsa, 30 million dollarlik loyihalarga joy bo'ladi. Darg'om kanali bo'yida 35 kilometrlik turistik yo'lak, Narpay kanalida gastronomik ko'prik tashkil etish orqali birinchi bosqichda 500 milliard so'mlik loyihalar amalga oshiriladi. Viloyatdagi yaylov va lalmi yerlarni iqtisodiy aktivga aylantirish kerak. Masalan, Samarqand tumanida 350 gektar lalmi yerda turistik rekreatsion hudud tashkil qilib, 1000 ta tadbirkorlarni joylashtirish va 3500 ta ish o'rni yaratish mumkin. Bulung'urning tuprog'i, iqlimi meva-sabzavotchilikka qulay. Tumandagi 6000 gektar samarasi kam g'alla maydonlari meva-sabzavot yetishtirishga ixtisoslashtirilsa, gektaridan daromad 10 ming dollardan oshadi. 45 ming odam ishli bo'ladi. Mahsulotlarning yarmi eksportga chiqarilib, qo'shimcha 52 million dollar eksport tushumi ta'minlanadi. Ishtixon, Urgut, Payariq va Qo'shraboddagi odamlar 35 ming gektarda uzum yetishtiradi, lekin serdaromad navlarni ekish, kasallikka qarshi kurashish, yangicha agrotexnik tadbirlarga ko'nikma yetishmagani uchun hosildorlik past. Shu bois Ishtixonda bog'dorchilik va uzumchilik Invi institutining tajriba stansiyasini tashkil qilish taklifi bildirilgan. Unda in vitro usulida ko'chatchilik yo'lga qo'yilib, uzumning gigant, sarliboy, avatar kabi bozorbob navlari ekiladi. Natijada hosildorlik qo'shimcha 25-30 sentnerga, eksport 20 million dollarga oshadi. Shuningdek, Qo'shrabot, Ishtixon, Nurobod, Pastdarg'om, Paxtachi va Urgutdagi konlar negizida foydali qazilmalarni qayta ishlash korxonalari ochish mumkin. Yig'ilishda Samarqand viloyati hokimi shu kabi imkoniyatlarni ishga solish bo'yicha chora-tadbirlarni taqdimot qildi. Davlatimiz rahbari bu takliflarni ma'qullab, Samarqand viloyatida investitsiya va tadbirkorlik muhitini yaxshilash bo'yicha qaror kiritish vazifasini qo'ydi. Loyihalarni master reja asosida joylashtirish, ko'proq ish o'rinlari va zamonaviy uy-joylar tashkil etib, aholi farovonligini oshirish yuzasidan topshiriqlar berdi. Davlatimiz rahbari tomonidan Samarqand viloyatining ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish bo'yicha yil yakunida erishiladigan natijalar, shuningdek 2025 yilga qo'yilgan ustuvor yo'nalishlar bo'yicha taqdimot bo'lib o'tdi. Eng asosiy masala xalqni rozi qilish, odamlarga qulaylik yaratish bo'yicha barcha chora-tadbirlar belgilanib, davlatimiz rahbari tomonidan har bitta yo'nalish bo'yicha aniq ravshan qilib qanday ishlash kerakligimiz va har bitta tuman shahar kesimida hududlarni bir ravonda bir tekis rivojlantirish masalalari bo'yicha topshiriqlar berdilar va albatta har bitta qiladigan ish joylardagi hokimlarimiz, mas'ul rahbarlarimiz, viloyat hokimi boshchiligida grafik tuzilib, kunlik, haftalik, oylik mana choraklik bo'yicha qiladigan ishlar rejasini, ya'ni ombor kitobini tuzib, mana shu kitobda keyin alohida nazoratga olinib, mana shu kunma-kun nazorat tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Albatta, biz birinchi navbatda kambag'alchilikni qisqartirish, ish o'rinlarini yaratish, eng asosiy to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish va investitsion loyihalarni o'z vaqtida tushirish masalalariga
alohida e'tibor berildi. Shular bilan bir qatorda aholini uzluksiz elektr energetika resurslari bilan ta'minlash masalalari alohida ko'rib chiqildi. Bugun Samarqand viloyatining imkoniyatlarini davlatimiz rahbari birma-bir ko'rsatib berdilar va bugun alohida Samarqand viloyati bo'yicha qilinadigan ishlar bo'yicha mana biz shu yerda qolib yana biz tahlil qilib yana qaytadan biz qaror tayyorlaymiz va shu qaror tayyor bo'lgandan keyin mana shu qaror qabul qilinib mana shu qarorning ijrosi ham doimiy ravishda nazorat qilinishi belgilab ko'rsatib o'tildi. Men o'ylayman bugun bir narsani alohida ta'kidlashni istardim. Bugun davlatimiz rahbari mana shu Samarqand viloyatiga berayotgan e'tibori mana shu eng asosiy masala bir tekis rivojlanish, ya'ni Samarqand shahri bu yoqda chekka 5-chi toifada bo'lgan Qo'sharobod bo'ladimi? Bo'long'ur tumani bo'ladimi, Payariq tumani, Nurobod tumani bo'ladimi, hamma joyga alohida e'tibor qaratib, ularga ham alohida chora-tadbirlar dasturini tuzish bo'yicha topshiriq berdilar. Bu albatta buning pirovardida bizning xalqimiz xursand bo'ladi, chunki bu har bitta ko'rilayotgan chora-tadbirlar dasturi manzilli va mablag'i bilan ko'rsatib berilishi alohida e'tiborga olindi. Davlatimiz rahbari huzurda Samarqand viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, tadbirkorlik va investitsion muhitini yaxshilash borasida muhokama bo'lib o'tdi. Shu muhokamada Samarqand viloyatida qiynayib kelayotgan juda ko'p masalalar ko'tarildi. Bu bo'yicha katta guruh ishlab Samarqand viloyatida har bitta yo'nalish bo'yicha har bir tumandagi muammoli masalalarni ko'tarib chiqildi. Eng asosiy maqsad bu aholi turmush darajasini yaxshilash, viloyatning investitsion potensialini ko'tarish hamda kelgusida iqtisodiy rivojlantirish, iqtisodiy ko'rsatkichlarni oshirishga yo'naltirilgan asosiy maqsad belgilangan edi. Mana shuni hammasini inobatga olib, Samarqand viloyatida to'liq iqtisodiy potensialni oshirish bo'yicha barcha chora-tadbirlar belgilab berildi. Har bir tuman bo'yicha alohida muhokama qilinib borildi. Bu bo'yicha kambag'allik qisqartirish, bandlik masalalari, migratsiya masalalari, infrastruktura, infratuzilma masalalari, suv ta'minoti va har bitta yo'nalish bo'yicha birma-bir muhokama qilib o'tildi. Muhokama natijasida Samarqand viloyatiga katta imkoniyatlar yaratib berildi. Katta mablag'lar ajratish hisobiga hamda davlat xususiy sherikchilik asosida ishlar tashkil qilish hisobiga xalqaro moliyaviy mablag'larni to'g'ri taqsimlash ishlatish hisobidan katta potensiallarni ishga tushirish yo'lga qo'yildi. Shu bilan bir qatorda Samarqand viloyati, Samarqand shahri hammaga yaxshi ma'lum. Bu juda dunyodan barcha turistlar jalb qiladigan bir jozibasi bor o'ziga yarasha. Mana shunda yanada potensialni oshirish, turizm oqimini kuchaytirish, ko'paytirish maqsadida turizm obyektlariga alohida e'tibor berildi. Ya'ni Urgut, Samarqand tumani hududlarida alohida turizm zonalari tashkil qilish, suv bo'yi obyektlarida, suv bo'yi yo'llarida katta xizmat ko'rsatish, sohil bo'yi obyektlarni tashkil qilish hamda shu bilan bir qatorda turistlarni yanada yangi jozibador yo'nalishlarga jalb qilish masalasi alohida muhokama qilindi. Prezidentimiz qaroriga asosan respublikamizda 1000 ta mahalladan 101 ta mahalla Samarqand viloyatiga tanlab olinib, ularga infrastrukturasini yaxshilash, aholini suv ta'minoti, ya'ni tomorqasini suv ta'minoti, elektrga bo'lgan ta'minotlari bilan bo'lgan masalalari hamda ko'p infrastrukturali masalalari bo'yicha mablag' ajratilgan, shu mablag'larni ishlatilishi to'g'ri taqsimot qilinishi ham alohida muhokama qilib o'tildi. Muhtaram prezidentimizni o'zlari rahbarligida mana shu kelajakda Samarqand viloyatida amalga oshiriladigan eng dolzarb masalalar to'g'risida yo'nalishlarni berdilar. Eng mana qurilish sohasida aytadigan bo'lsam, mana Samarqand shahrini million shahar qilish bo'yicha juda ko'p muhokamalar bo'lyapti. 4 ta tuman Oqdaryo, Tayloq, Samarqand, Pastdarg'om tumani yerlarini o'tkazib, o'sha Samarqandga tutash yerlarni o'tkazish natijasida millionlik shahar qilish loyihalarimiz bo'yicha ruxsat berdilar, yechimini qilib va buning oqibatida juda ko'p miqdorda renovatsiya ishlarini amalga oshirish, renovatsiya hududlarimizda jami Samarqand viloyatida 463 gektar joyda renovatsiya qilib, viloyatda 48500 ga yaqin uy-joyga talabgorlar bor har yili. O'shani qondirish maqsadida 975 dan ziyod yuqori qavatli uylar joylar qurilishi bo'yicha ham rejalarimiz amalga oshadigan bo'ldi.
bu bo'yicha juda qattiq mehnat qilishimiz kerak. Bu bo'yicha mas'uliyatimiz alohida belgilab berildi. Albatta amalga oshirish bo'yicha barcha choralarni ko'ramiz. Undan tashqari energetika sohasida ham viloyatimizda juda mana 3-4 ta tumanimiz bu Qatag'urg'on tumani, Qo'shrobod, Payariq, Bulung'ur tumanlarida tarmoqlarda eskirganligi, podstansiyalarda kelajakda mana shu tadbirkorlik subyektlarini mana shu investitsiyani kirib kelishda juda energetika masalasi yechish bo'yicha alohida topshiriq berib, bo'yicha ham yechimlar bo'ldi. Undan tashqari Qatag'urg'on shahrida ham 1945 gektar joy Qatag'urg'on tumani va Nurobod tumanidan o'shgan holda shaharni 85 minglik aholisini 637 ming aholiga ko'payish va investitsion salohiyatni oshirish bo'yicha alohida band kiritilgandi qarorlarda. Bu bo'yicha ham kelajakda amalga oshadigan bo'ldi va Qatag'urg'on shahar bo'yicha ham investitsion jozibadorlik ancha oshadi. Umuman olganda barcha tumanlarimizda viloyatimiz bo'yicha barcha hududlarida mana shu qurilish sohasida amalga oshiradigan barcha kelajakdagi rejalarimiz mana shu qaror bilan o'z aksini topadi. Bu bo'yicha tegishli chora-tadbirlar amalga oshadi. Uy-joylar dasturi, ijtimoiy soha obyektlarini qurilishi, umuman davlat xususiy sherikchilik asosida yo'llarimizni qurilishi bo'yicha ham ayniqsa mana bu Tojikiston chegarasidan, Urgut chegarasidan, Panjaket chegarasidan Samarqand shahriga kirib kelish hamda Samarqand shahridan Qatag'urg'on shahriga Juma Qatag'urg'on yo'llari bo'yicha ham davlat xususiy sherikchilik asosida yo'llarni qurish masalasi bo'yicha ham aniq vazifalar belgilab berildi.